Mana va nihoyat mehmonxona ham seniki bo'ldi. Buning uchun senga katta rahmat, do'stim. Arzimaydi. Bu ishda seni ham xizmating katta. Yaxshi insonsan, do'stim. Yaqinda tanishgan bo'lsak ham do'stim deysan. Ha, chunki sen o'zing ham yaxshi odamsan. Rahmat, do'stim. Mana orzuyingga ham erishding. Mana shu mehmonxona seniki bo'ldi. Ko'z Rahmat, tegmasin. aytganing kelsin. Ha, o'rtoq, ana endi mana shu mehmonxonaga o'zing boshqaruvchi bo'lasan. Yonimda turasan, Xo'p. faqat menga yordam berasan. Rahmat. Bir bechorani boshini silayapsan. Butun umr bu yaxshiligingni unutmayman. Sog' bo'l. Istasang, bugun bir ziyofat qilamiz. Mayli, o'ylab ko'raman. Bo'pti. Unda men uyga bora qolay. Nimadir bo'lsa, qo'ng'iroq qilarsan. Xo'p, bo'ladi. Bo'pti. Bo'pti, sog' do'stim. Ehtiyot bo'l. Rahmat. Berar ham Xudodir, olar ham Xudo. Erkak yig'lamasin, davlat ketsa ham. Hech kimsa bo'lmasin baxtidan judo. Erkak yig'lamasin, omad ketsa ham. Berganda shukr qil, olganda sabr. Shoshilib o'zingga qazmagin qabr. Yigitchilik darsin uqmasdan axir. Erkak yig'lamasin, faqat sinsa ham. Boshiga tushganda nogoh qaro kun, yo'lida uchrasa bir do'sti sotqin. Ey hayot, egmagin hech qachon qaddin. Erkak yig'lamasin, savlat ketsa. Pul bor joyda biling, do'st bor, dushman bor. Pul bor joyda biling, rost bor, yolg'on bor. Pul bor joyda biling, nafs bor, shayton bor. Erkak yig'lamasin, do'st pand bersa ham. Boylik adashmoqlik uchunmi ayting? Boylik hatto baxtdan ustunmi ayting? Boylik bu hayotga mazmunmi ayting? Erkak yig'lamasin, g'iybat bo'lsa ham. Kimdir ko'rolmasa turgan joyingni, boshing silab mo'ljallasa poyingni, ulfat bo'lib og'ulatib choyingni. Erkak yig'lamasin, kim past ketsa. Boshiga ming sinov, sinovat kelsa, ko'zdan uyqu qochib halovat ketsa, ishlaring yurishmay boshga dard yetsa, erkak yig'lamasin, rohat ketsa ham. Do'stim, bu nima yurish? Ishing bo'lmasam qo'lingni ol, bor ishingni qil. Yigitga ne kerak? Bir chin do'st kerak. Yigitga ne kerak? Yorug' yuz kerak. Mol davlati nomus or bo'lsa but. Yigitga ne kerak? Bir gul yuz kerak. Dardingni berar ham, olar ham o'zi. Sarg'aymasin qarzdan hech kimning yuzi. Mehnatdan to'xtama, vaqt o'zi qozi. Erkak yig'lamasin ming qarz bo'lsa ham. Tirnog'ing ostidan izlab kim illat, qilgan yaxshiligin qilsa kim minnat. Kechagi qarzing deb noming yetar past. Erkak yig'lamasin hurmat ketsa ham. Hozir bir daqiqa. Hujjatlarga qo'l qo'ydir. Maraz, iflos. Hali bu ishlarni sen qilganmiding? Iflos gapir. Seni do'stim degandim-ku. O'tir mashinaga, o'tir. Dunyoda hech kimdan olmagin qasos. Xudoga sal qaytar, dunyo bordir rost. Har bir qadamingni doim o'ylab bos. Erkak yig'lamasin mansab ketsa ham. Erkak yig'lamasin asab ketsa ham. Sabr qiling o'tar yo'qchilik kelsa. Shukr qiling agar to'qchilik kelsa. O'ksimasin kimdir qalbin sindirsa. Erkak yig'lamasin niyat ketsa ham. Berar ham Xudodir, olar ham Xudo.